Assalomu alaykum. So'nggi paytlarda davlat xizmatlari markazlarida uzun navbatlar kuzatilmoqda. Buning sababi o'rganilganda, tashrif buyuruvchilar orasida haydovchilik guvohnomasini hujjatning yangi namunadagisiga almashtirish muddati joriy yilning 1-martiga qadar ekanligi hamda shundan keyin haydovchilik guvohnomalarini almashtirishda qayta imtihon topshirish kerak bo'ladi degan noto'g'ri ma'lumot tarqalganligi bilan bog'liq ekanligi aniqlandi. Hurmatli haydovchilar, yuqoridagi xavotirli ma'lumotlar mutlaqo o'rinsiz. Ya'ni, aholiga qulay bo'lishi uchun eski haydovchilik guvohnomasini yangi namunadagisiga almashtirish muddati differentsiallashgan tartibda 2022-yilning 31-dekabriga qadar davom etadi. Shuningdek, qayta imtihon varaqasi bu jarayonda talab etilmaydi. Bugungi brifingda ishtirok etish uchun so'z navbatini Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ul xodimi Azizxon aka Murodovga beraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 17-noyabrdagi Milliy haydovchilik guvohnomasining hamda avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning yangi namunalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2017-yil 2-martdagi 116-son qaroriga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi 690-sonli qaroriga muvofiq eski namunadagi barcha milliy haydovchilik guvohnomalari va avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar ularning berilgan sanasiga muvofiq 2010-yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2022-yil 31-martga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2022-yil 1-apreldan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2010-2012-yillarda berilganlari 2022-yil 30-iyunga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2022-yil 1-iyuldan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2013-2015-yillarda berilganlari 2022-yil 30-sentyabrga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2022-yil 1-oktyabrdan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. 2015-yildan keyin berilganlari 2022-yil 31-dekabrga qadar almashtirilishi majburiy bo'lib, 2023-yil 1-yanvardan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi. Qulayliklar yaratilishi barchamizni birdek istaymiz. O'z o'rnida eski namunadagi guvohnomalari mavjud bo'lgan haydovchilar va avtotransport vositalari egalaridan yuqorida aytilgan muddatlardan kechiktirmasdan yangi namunadagi guvohnomalarni almashtirib olishlarini so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.